Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun biz Asakabank tomonidan bir kontur bir maqsad tamoyili asosida amalga oshirilayotgan loyihalar oldiga keldik. Bu yer Toshkent viloyatining Parkent tumani Obod muhitida joylashgan 214, 226, 233, 235, 237 va hokazo konturlarda joylashgan uzumzorlarga keldik. Bu yerda asosan ijaraga olingan yer maydonlari dehqon xo'jaliklari tomonidan amalga oshiriladi. Bu yerda 70 ta dehqon xo'jalik bo'lib, 14 ta konturdan iborat. Bu yerga Parkent tumaniga Oltiariq Agrostar tomonidan uzumzorlarda dehqon xo'jaliklariga yordam berish uchun Oltiariq Agrostar MChJ biriktirilgan. Buni umumiy qiymati, ushbu loyihaning umumiy qiymati 3 milliard 300 bo'lib, shundan 2 milliard 300 dehqon xo'jaliklari hisobidan 1 milliard bank hisobidan yordam berib kelinadi. Hozirgi kunda uzumlar qishga yopish nimasi ochilgan. Endi barg chiqarish holatida, hosil berish davri 6 oygacha. Bu yerda asosan qora kishmish, xo'rak uzumlar yetishtiriladi. Bular yillik yetishtirilgan tonnasi 640 tonnagacha mo'ljallangan. Yillik daromadi 9 milliard 500 tashkil qiladi. Har bitta dehqon xo'jaligi bo'lib chiqadigan bo'lsa 130-140 milliondan daromad olish ko'zda tutilgan. Ushbu loyiha Asakabank bilan hamkorlikda amalga oshiriladi.